Assalomu alaykum, sizlar bilan Zayikboy. Bugun bitta noxush xabar bor. Короче, do'stlar, bilasizlar, 100 mingta bo'lmoqchi edim shu kanalda, lekin to'g'risi, agar bunaqa ketayotgan bo'lsa, man 100 mingta bo'lishim bu kanalda qiyin edi. Shuning uchun bir nechta yangilik va bir nechta yomon xabarim bor. Shuning uchun oxirigacha ko'rsanglar juda xursand bo'lardim. Yangilik eng zo'ri sizlar uchun man 64 mingtalik kanal oldim. 64 mingtalik kanal sotib oldim. Va bu kanalda endi sizlar bilan birgalikda xudo xohlasa 100 mingta qilamiz. Buni nickname'ini mana ko'rsatmagan holatda mana web kameraga tutaylik. Hozir to'xtanglar bolalar, qaranglar. Iltimos, shuncha oxirigacha ko'ringlar. Men bekorga bunaqa demayapman. Ya'ni sababini hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bu yerga mana ko'rsanglar bo'ladi. Mana 64 mingtalik kanal sotib olganman. Va bu kanalimni sotyapman. Bu oxirgi videom. To'g'risini aytsam, sizlar mana bu Minecraft kanalimga iloji boricha поддержка qildinglar, lekin deyarli 10 mingta ham bo'la olmadik. Shuning uchun endi 64 mingtalik kanalda 100 mingta qilamiz xudo xohlasa. Shuning uchun hozir sizlarga kichkina kanalimni linkini kommentariyada, описание da qoldiraman Minecraft kanalimda. O'shanga o'tsanglar, obuna bo'lib, уже to'g'risi rosa g'alatiman, ya'ni sotmayman deb juda ko'p marta sotib yubordim. To'g'risi bu kanalni olishga pul kerak edi, o'shaning uchun sotishga majbur bo'ldim. Ну, do'stlar, shuncha iltimos, kichkina kanalimga o'tinglar, obuna bo'linglar, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Minecraftdan to'g'risi kanal sotib bo'lsa ham doimiy kontent qilishga va'da beraman. Shuning uchun maksimalniy shunday video qo'ymasdan oldin 1000 ta qilaylik, xudo xohlasa. 500 ta bo'lsa shu kanalim, сразу yana yangi video chiqaraman. Hammalaringga rahmat. Sizlar bilan har doimgidek Zayikboy. Hozirchalik mana motivatsiya uchun ko'rsataman sizlarga, bu kanalimda obunachilar soni bittagina, mana bittagina va obuna bo'lib oxirigacha, ya'ni obuna bo'lib nechta akkauntinglar bo'lsa obuna bo'lib 1000, 2000 ta qilaylik, сразу yana bir nechta video chiqaramiz va keyinchalik 64 mingtalik kanalga ham video qo'yib boshlaymiz. Xo'p, do'stlar, bu uchun uzr, lekin yangilik o'rniga yangilik, sababi 7 mingtalik kanaldan kechib bo'lsa ham 64 mingtalik kanal oldik. Xudo xohlasa u kanalni 100 mingta qilamiz sizlar bilan birgalikda. Yangi kanalimni iltimos 1000, 2000 ta qilib yuboringlar. Bu men uchun juda ham muhim. Hammalaringga rahmat. Sizlar bilan Zayikboy. Если что, man Minecraftdan hali ketmayman.